Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz! LG kir yuvish mashinasini premium segmentlari narxi tushsa olaman deb yurgan opa singil va aka ukalarimiz uchun ajoyib yangilik bor. O'sha hamma bilgan eng ko'p sotilayotgan modellarimizdan biri 7 kiloli мокрый цвет HS2S va xuddi shunaqangi 8 kiloli PS2S modellarimiz chegirma narxlarga tushgan. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, narxlargacha aytib boraman. Qisqacha ma'lumot bersam, ushbu modelimiz 7 kiloli HS2S modelimiz полный hamma funksiyalari bor, ko'rishlaring mumkin, паровой, маровой, hattoki turbo wash, ya'ni 59 minut ichida yuvib, chayqab, siqib ham beradigan funksiyasigacha bor va asosiysi sun'iy intellektga asoslangan. Barabanlarni ham ko'rishlaring mumkin, nihoyatda sviril baraban, ya'ni zanglamaydigan va asosiysi uzoq yil sizga xizmat qilib beradigan. Va xuddi shunday 8 kiloligimiz ham birga bir funksiyalari, faqat turbo wash funksiyasi yo'q, qolgan joyi birga bir. Va ushbu modellarimiz hammasi sun'iy intellekt orqali ishlaydi va SinQ programmasi orqali masofadan turib boshqarsangiz ham bo'ladi. Endi ushbu modellarimizga garantiya, ya'ni kafolat muddati o'ziga 3 yil, motoriga 10 yil garantiya beriladi va narxi siz mijozlarimiz uchun 7 kiloligini 430 dollar, 5 million 160 ming so'm va 8 kiloligini bo'lsa 440 dollar, 5 million 280 ming so'm qilib belgilaganmiz. Kimga xuddi shunaqangi LG brendidan sifatli mahsulotlar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsalaring, biz sizlarga chiroyli narxni yetkazib beramiz. Va albatta ayni damda ko'plab aksiya va ko'plab chegirmalarimiz ketyapti. Ularni o'tkazib yubormaslik uchun albatta hozir obuna bo'lib qo'yinglar, bizni kuzatib boring. Smart Home sifatni tanlaganlar uchun.